Shular bizni ishtirokimiz bu ishda. Yolg'on guvohlik berish. Abdulloh ibn Avfodan rivoyat qilinadi. Bir kishi bozorda turib bir molni savdoga qo'ydi. Va ana shu musulmonlardan bittasini shu molga qiziqtirish uchun o'sha molga o'ziga berilgandan ko'ra ko'proq narsani aytib, Allohning nomini aytib qasam ichdi. Aka o'zi 10 so'mga kelgan, sizga beryapman 8 so'mga deydi. Guvoh bo'lganmisizlar? O'zicha yaxshisi aytmaylar qanchaga kelganini. Eng oson yo'li. Chunki shayton borda, nafs borda, 10 ming dona olaman deb turibdi mol piyaladan. Yaxshi pul, yaxshi klientda, to'g'rimi? Shu yerda bitta yolg'on gapirib qo'yishga to'g'ri keladi. Shuning uchun aytmay qo'ying. O'zi qanchaga olgansiz desa, aka bu meni kommersiy taynam bu. Nima qilmay qo'ying mendan? Demak, bir kishi bozorda turib bir molni savdoga qo'ydi. Ana shu musulmonlardan bittasini qiziqtirish uchun o'sha molga o'ziga berilgandan ko'ra ko'proq pulni aytib, Allohning nomiga qasam ichdi. Shunda mana bu oyat nozil bo'ldi. Astagfirullah. Innal ladina yashtaruna bi ahdillahi va aymanihim thamanan qalila. Allohning ahdini va o'z qasamlarini ozgina bahoga sotadiganlar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Oyatning davomida nima degan Alloh? Ulayka la xalaqa lahum fil axirati va la yukallimuhumullohu va la yanzuru ilayhim yawmal qiyamah va la yuzakkihim va lahum azabun alim. Allohning nomini o'rtaga qo'yib, yolg'on qasam ichayotgan onlar haqida Alloh aytayapti. Albatta ana o'shalarga oxiratda yaxshi nasiba yo'qdir. Qiyomat kuni Alloh ularga gapirmas, nazar solmas va ularni poklamas. Ularga alamli azob bor. Alloh taolo qiyomat kunida bizga qaramasa, gapirmasa va bizni poklamasa gunohlarimizdan holimizga voy. Endi mana shunday Alloh taoloning marhamati turibdi sizga. Sizni poklayman deb tursa, siz arzimagan dunyoning 3-4 chaqasini aytib, Allohni o'rtaga qo'yib yolg'on qasam ichasizmi? Demak, odamlarni qiziqtirish uchun menga o'zi monchaga kelgan, sizlarga munchaga beryapman deyish yolg'on qasam. Yo bo'lmasam monchaga xaridor keluvdi, bermadim o'zi, sizga beryapman deyish, bu ham yolg'on qasam, birodarlar. 10 mingga bermadim mashinamni deydi. Sizga beraman deydi. O'zi yolg'on. O'zi 8 mingga ham xaridor nima qilmadi? Chiqmadi. Har safar aytaman. Shunaqa yolg'on bilan, shunaqa g'irrom bilan topilgan pulni qayoqqa sarf bo'layotganligiga odamlar e'tibor bermaydi-da. O'sha yolg'onni gapirib, yolg'on qasamni ichib katta pulni topganingni ko'ramizda biz. O'sha pul qayoqqa sarf bo'layotganligini bir qarab qo'yinglar. O'shnaqa harom yo'l bilan boygan odamlar o'zlari ham qaramaydi-da, u pul qayoqqa ketayotganini. Oilasida, farzandlarining hayotida bir baraka, osoyishtalik yo'q. O'sha yerga qarasangiz, bu yoqdan to'xtab qolasiz. Yolg'on va aybni berkitish barakani yo'q qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Al-bayyani bil xiyar ma lam yatafarraqa." Oldi sotdi qiluvchilar to ajralmas ekanlar yoki ajrashgunlaricha ixtiyorlidirlar. Agar u ikkisi savdosida rostgo'y bo'lsa va molni aybini agar bor bo'lsa, bayon qilsa, ularga baylari barakali qilinadi va agar yashirsa va yolg'onchi bo'lsa, savdolarining barakasi o'chiriladi. U ham yolg'ondan bir paket ushab turibdi, sotayotgan. Sotib olayotgan ham yolg'ondan bir paketni olib kelgan. Bitta yolg'onni ikkinchi yolg'on tashlaydi. Bitta yolg'onni ikkinchisini tashlaydi. Aka boshqa pulimiz yo'q-da deydi. Yolg'on. Aka 8 mingla pulimiz bor deydi. Yolg'on, 10 ming pulim bor. Indama, sendan so'rayaptimi qancha puling bor deb? Bu ham aytadi, aka o'zi menga 10 mingga kelgan deydi. Bu ham yolg'on. Tushunyapsizlarmi endi? Rizq masalasida qanchalar bizni tasavvurlarimiz noto'g'ri, shariatga tushunmaydigan bo'lib ketgan. Rost gapirib savdo qilish mumkin emas desa dindan chiqadi.
dindan chiqadi. Chunki Alloh va payg'ambari rostgo'y bo'l deb tursa, buni qilish mumkin emas deb siz oyatni, hadisni inkor qilyapsiz. Oldi sotdi qilayotganlar to ajrashib ketmagunicha ixtiyorli. Agar savdosida rostgo'y bo'lsa, agar aybi bo'lsa molini bayon qilsa, baylari barakali qilinadi. Va agar yashirsa va yolg'onchi bo'lsa, savdolarning barakasi o'chadi. Qilib ko'ring-da shuni. Shu darslarimizda aytib berganimizda ayrim ukalarimiz shuni aytishdi-da. Domla, mana shunaqa qiluvdim, boshida qiyin bo'ldi deydi, lekin zo'r ekan deydi. O'sha klient qaytib keladigan bo'lib qoldi deydi. Rost gapirganimni ko'rib deydi. Va ishimda, pulimda barakani ham ko'rdim deydi. Qilib ko'ringlar-da, birodarlar. Biz ertaga aytmayapmiz. Biz oyatni, hadisni aytyapmiz. Bir dona bug'doy adolat qoyim bo'lgan davrda xurmoni danagidek katta bo'lgan ekan. O'shunda 10 reys borish shart emas Xitoyga, Turkiyaga. 1 reys borsiz bo'ladi. Sotilayotgan molda aybini xaridorga aytmaslik, bayon qilmaslik, berkitishlik harom bo'lgan amal. Kim mana shunday yo'l tutayotgan bo'lsa, Alloh taolaning rahmatidan chiqib ketadi, Alloh taolaning g'azabiga qoladi. Endi kimdir shunday ish qilayotgan bo'lsa yoki qilgan bo'lsa, tavba qilsin, to'xtatsin. Siz o'zingiz bugundan boshlab shunday savdo qilaman deb Allohdan bir tavfiq va madad so'rab boshlang-da, Alloh sizga quvvat beradi, imkon beradi. Tavba qiling. Agar shunday ishlar o'tgan bo'lsa, tavba bo'lganda ham nasuh tavba bo'lsin. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha dedi Alloh. Ey mu'minlar, Allohga xolis tavba qilinglar. Nasuh tavba. Shoyatki Parvardigoringiz sizlarning yomonlik gunohlaringizni o'chirib, ostidan daryolar oqib turadigan jannatlarga kiritur. Birodarlar, nasuh tavbani shartlari bor deydi ulamolar. Tavba qildim, tavba qilib bo'ldim desanglar o'tib ketmaydi. Nasuh tavbani shartlari. O'sha qilayotgan gunohni to'xtatish kerak. Savdoda yolg'on qasam, aybini aytmaslik bormidi? To'xtatasiz. Ikkinchisi, shunday ishni qilganingizga qattiq pushaymon yeysiz. Uchinchisi, qaytib bu ishga kirmayman deb Allohga va'da berasiz. To'rtinchisi bor, agar bandalarda haqqi bo'lsa. Bandalarda haqqini yegan bo'lsangiz, qaytarib berasiz. Allohning haqqida mana 3 ta bo'ladi, shart, nasuh tavbani sharti. To'xtaysiz, pushaymon yeysiz, qaytmayman bu gunohga deysiz. Endi agar odamlarning haqqi ustida bo'ladigan bo'lsa bu gunohlar, 4-shart qo'shiladi, qaytarib berasiz. Nasuh tavbani shar'iy ma'nosi haqida ulamolardan bir qancha fikrlar bor. Jumladan Hazrat Umar roziyallohu anhu dan nasuh tavba nima deb so'rashganida bu ulug' sahoba javob berib aytadiki, kishining yomon ishdan qaytib, so'ng unga abadiy qaytmasligidir deb javob berganlar. Nasuh tavba Alloh taolo o'chiradi. Aroqxo'rada bor odam to'xtatdi, qaytib ichmadi. Aroq ichmagandek bo'ladi qiyomatda inshaalloh. To'xtatdi, qaytmadi, gapida turdi. Demak, avvalgi qilgan gunohlarni Alloh o'chiradi. Barakali savdo qanaqa bo'lishini ham totib ko'raylik, birodarlar. Ko'p ishlar shart emas. 10 ga 1 bo'lyapti bu dedi misolida. Imom Jurjoniy aytadi, nasuh tavba oldingi gunohga qaytmaslikka mustahkam azmi qaror qilishlik. Bo'ldi, qaytib bu gunohni qilmayman. Imom Tahonaviy aytadi, nasuh tavba qalb amallaridan bo'lib, qalbni gunohlardan tozalashdan iboratdir. Uning alomati banda ma'siyatni yomon ko'rishi va qabih sanashi hamda hech xotiriga keltirmasligidir. Alloh azza va jalla qilayotgan kasb-korimizda, savdolarimizda barakali bo'lishimizga o'zi tavfiq bersin. Chunki Alloh o'zi tavfiq bermasa, bizni qo'limizdan kelmaydi. Shu paytgacha shunga o'xshagan xato, kamchiliklar o'tgan bo'lsa savdoyimizda, kasb-korimizda, buni to'xtataylik. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.